Man bitta sirni bilib qoldim. Mani laylak aslida yo Koreyaga, yo Xitoyga, yo Yaponiyaga tashlab ketish kerak bo'lgan. Просто yo benzin tugagan, yo nimadir bo'lganda, chunki hozir bizlar sizlar bilan ana buni yeb kelamiz. Nechta tushunishmaydi? Не поняла. Это что такое? Agar man bilan biron kishi urushgan bo'lsa, agar yuragimni olmoqchi bo'lsa, agar masalan, shunaqa joylarga olib kelsa, shuni ham kechirib tashlayman. Qaranglar. Bitta maqsad paydo bo'ldi, ana shuni tirigini yeb ko'rish. Shik, shak, shak. Qani kalmar, kalmar, ana bu kalmar. Man buni niyat qilganman, niyatni aftini qaranglar. Tailandga borib, живой ni yeyishni. Tamam, tamam, sizlar. Rezinka kechdi bundoq.